farzandingizni, qizingizni hayotda surinmasdan, sudralmasdan, bukchaymasdan, ho'ngrab yig'lamasdan, qorong'u xonalarda dardini kimga aytishini bilmasdan ingrab yotishini istamasangiz, ayolingizga to'g'ri muomala qilasiz. Oilaning ichida yashab turib ayriliqlar bor. Bitta xonada yashaydi, bitta dasturxondan ovqatlanadi, hatto bitta to'shakda yotadi, lekin ayro odamlar bor. Juda achinarli holat. Doim yuziga urgani uchun, kamsitgani uchun, go'yo unga uylanib, unga taom berib, unga kiyim berib, unga marhamat qilayotgandek tutayotgan kaltafahm erkaklar borligi uchun bunday ayriliqlar bor.